harakati qoidalarining 56 bandiga ko'ra qayrilib olmoqchi bo'lgan haydovchi qayrilib olishdan oldin chap tomondagi chetki tasmani egallab harakatlanib kelishi kerak. Chorrahadan tashqarida yo'lning kengligi hamda transport vositasining gabaritlari chap tomondagi chetki tasmani qayrilib olish imkonini bermasa, ya'ni haydovchiga noqulaylik yuzaga keladigan bo'lsa, qoidalarning 59 bandiga ko'ra haydovchi qayrilib olishni o'ng tomondagi chetki holatni egallab turib ham amalga oshirishi mumkin. Bunda haydovchi o'zi bilan bir yo'nalishdagi va qarama-qarshi yo'nalishdagi transport vositalarini o'tkazib yuborib, xavfsizlikni ta'minlab, qayrilib olishni amalga oshirish kerak. Yuqoridagi video tasvirda aks etgan holatni o'zingiz ko'rdingiz. Qayrilib olishni amalga oshirmoqchi bo'lgan haydovchi belgilangan tartibni buzgan va boshqa haydovchiga xalaqit berib, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan. Video registrator orqali yozib olingan jarayon video jarima dasturiga yuborilgan. Qoidalarni chetlab o'tgan, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5-moddasi 2-qism tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima belgilangan. Video jarima dasturiga yuqoridagi kabi qoidabuzarliklar, ya'ni qayrilib olishda belgilangan tartibning buzilishi va buning oqibatida xavfli vaziyat yuzaga kelganligi aks etgan tasvirlar yetarlicha kelib tushmoqda. Mas'ul xodimlar tomonidan tasvirlar o'rganilib, qoidabuzarlarga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rilishi ta'minlanmoqda. Barcha haydovchilardan qoidalarga belgilangan tartibga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.